2013 yil Captiva'miz bor, do'stlar. Qora цвет da mashinamiz. Ishlari чёткий holatda. Mashinamiz родной holatda turibdi, hamma vaji. Chiroyli MDVJ tashalgan. Пробег lari 118 ming. Pioneer Mat full qo'yilgan, 725 model. Ishlari аккуратный turibdi mashina. Lyuklari, konditsioner, hamma narsasi ishlab turibdi mashinamizni. Hech yerda краска si yo'q mashinani. Yurgani 118 ming aytildi. Orqa holatlari o'zgarmaydi mashinani. Только oldingi far bilan bufer qo'yiladi S7 bo'lgan vaqti. O'zi Captiva 3 bo'lgan 2013 yil. Shu far bilan bufer qo'yilgan bunga. O'zgargani bo'lgani. Boshqa mavjud o'zini holatida. Motor uchlik motor. Mashinamizda metani bor. Keyin yana nima qoldi? Balonlar o'rtacha holatda. Mashinamiz состояние si zo'r holatda. To'g'ri olib to'ya chiqaverasizlar. To'y sezon ham boshlandi. Chiqarim keldi. Mashinamiz чёткий holatda turibdi. Pulina keladigan bo'lsak, mashinani, mashina egadan, hech yerda краска si yo'q mashinani. 165 million so'm aytilib turibdi mashinamiz. Ustida kelishib beriladi ozgina. Краска si yo'q, 118 ni yurgan. Metani bor, eldilari esida bo'lgan. Kimga qiziq bo'lsa, telefon uraverasizlar. 95 dan 95 mi nomer? 91 ni qo'yaymi? 91 dan 984 84 83. Kimga qiziq bo'lsa, telefon uraverasizlar.